eng yoqimlisi shu Jeloda shu bo'lganki, sovg'amiz unga yoqib, shu o'zini internet sahifasida tekinga qo'ydi. qo'yib berdida. Просто qo'ydi. Shunaqa qo'yib yubordi. Umamchi storiesi ham bir necha kamida bir 5 ta noldan kelsa kerak, 6 ta Berishilar uchun ham pul to'laganmisizlar unga? Yo'q, albatta, yo'q. Hiltonning menejerlari juda katta yordam bergan. Kelib u J-Lo aynan shu Hiltonda qolishini bilganmizda. Shuning uchun borib ular bilan gaplashib, nima ishlab chiqqanimizni aytganimizda ularga ham shu darajada yoqqanligi uchun olib kirib berishgan o'zlari. Sizga sovg'ada olib kirib berishgan, opa ham bitta yeb ko'rsalar, mazasi zo'r bo'lgan. Shundoq bosib yuborganlar. Qo'yib yuborganlar. Storiga. U chunki u mahsulotni tayyorlash uchun shu J-Loga 3 oy vaqtimiz ketgan. Maxsus mazamidi u qanaqadir J-Lo? Yo'q, maza emas, Korobkalari, u konsepsiyasi. konsepsiyasi. Konsepti umuman o'zgacha, juda kuchli anaqaga, ma'noga ega. Chunki u yerda J-Loni butun tarixini 5 ta 6 ta biz xodimlar o'rganib chiqishdi. Intervyularini ko'rib chiqishdi, kinolarini ko'rib chiqishdi, tarixini o'rganib chiqishdi. Shuni orqasidan shu mahsulot kelib chiqdi.